Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyki ve sahbiki ecma'in. Amma ba'd. Hürmetli Müslümanlar, Allah Ta'ala sizden razı olsun. Amin ya Rabbil Alemin. Ve Rabbimize hamdü sanalar olsun. Ve sevimli Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyki ve sellem'e salavatlar olsun. Sallallahu aleyki ve sellem. Bugünkü benim mevzuyum. Subhanallah. 45 yıldan beri Mescid-i Haram'da azan aytib keladigan muazzinni hayotidan qisqacha aytib beraman. Subhanalloh, hafizallohdi. Shayx Ahmad Ali Mulla 1945-yil Saudiyada Makkada tug'ilganlar muazzinlar oilasida. Subhanalloh. Va 1975-yildan beri azan aytib keladilar. Bu kishining ovozi yer yuzidagi musulmonlarni qalbini titratgan va hattoki bu kishining laqablari bor ekan. Bu kishi Shayx Ahmad Ali Mulla o'zlarini laqablarini gazetadan va radiodan eshitgan ekanlar. Qanaqa laqab? Bilalul Haram, Masjidul Haram Bilollaridan va hamma biladiki masjid Bilal sahoba bo'lgan, ovozlari qanaqa chiroylik bo'lgan. Bu kishining ham ovozlari juda ham chiroylik. Bu kishi Hafizalloh payshanba kunlari xufton namoziga azon aytadilar va bir xil vaqtlarda juma kunlari ham azon aytadilar. Juda ham ovozlari chiroylik. Subhanalloh, shu mavzumda oxiriga keyin qo'yib boraman, ovozlarini eshitinglar. Nimaga bitta fosiq artist, bironta fosiq ayol ashula aytsa hamma tinglab eshitadi? Nimaga muazzinlarni eshitgilaring kelmaydi? Nimaga islomiy da'vatlarni odamlar kam eshitadi? Nimaga fosiq kinolar bo'lsa, fosiq ashulalar bo'lsa hamma mazza qilib eshitadi? O'shaning uchun iymon zaiflashib ketgan. Duo qilinglar. Alloh taolo sizlarga ham shunaqa o'g'il farzand bo'lsin, muazzin, chiroyli azon aytuvchilardan bo'lsin. Subhanalloh, bu kishining ovozlaridan ko'p insonlar hidoyat topib ketgan va ko'p insonlar islom dinini qabul qilgan. Kim inshaalloh Masjidul Haramga kelsa, haj mavsumiga biiznillah Shayx Ahmad Ali Mullani ovozlarini eshitishlik nasib qilsin. Amin ya robbil alamin. Hozir bu kishi sal mazzalari yo'q, aravada yuradilar. Alloh dardlariga shifo bersin. Va yana boshqa muazzinlar bor, juda ham ovozlari chiroyli. Shayx Faruq Hazravi. Bu ham hozir kasal ekanlar, Alloh dardlariga shifo bersin. Subhanalloh. Hurmatli musulmonlar, kenglar hozir qo'yib boraman. Shayx Ahmad Ali Mullani ovozlarini eshitinglar. Subhanalloh, qalbni uyg'otadi. O'lik qalblar uyg'onadi. Subhanalloh. Alloh taolo kimga dard bergan bo'lsa, dardlarga shifo bersin. Albatta Alloh shifo berguvchi. Va Alloh taolo sizlarni baytiga chaqirsin. Amin ya robbil alamin. Videolarim davomli bo'lsin. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li, xos musulmonlar uchun. Assalomu alaykum va rahmatulloh, fi amanillah. Hayya 'alas-salah.
Allah.